Hey yo do'stlar, sizlar bilan Stoli Buldurib. Короче, bugungi videomizda Buldurib saytida open case qilamiz. Bizda hozircha 300 balansimiz bor. Bu balans sizlar bilan qanchagacha ko'tara olar ekanmiz, ko'ramiz. Так, sizlarga agar tekin case ochish uchun promokod kerak bo'lsa, Telegram kanalimni maslahat beraman. Bemalol o'tib olishinglar mumkin. Mana, так, Telegram поиск ga kirib, solo pastcha Buldurib desanglar chiqadi. Или shu videoning kommentariyasiga ham qoldirib qo'yaman. Bemalol o'tib tekin case'ga promokod olsanglar bo'ladi. Так, bo'lmasam boshlanishidan bitta 99 talidan ochib ko'raylik pochitadan. Gaz qani? Gaz. Gaz shu case'dan bitta ochib ko'raylik-da. Нормальный beramikin? Keyin boshqa case'larga o'tardik sekin. Так, kichkina ha, o'rta hafga qo'yib olaveramiz. Так, qani bismillahirrohmanirrohim ketdi. Qani нормальный beramikin endi? Uy! Voh, бля! To'xtadi-yu, qaranglar, Zaynab. To'xtab turib o'tib ketyapti. Долбоёб, бля, chiq, haromi. Bunga qaranglar, to'xtab turib o'tib ketyapti, бля, M16ga. Itardi-yu. Так, yarmini ham bermadi почти. Xo'sh, shunda yana давай mana Donald Trampdan bitta ochamiz. Нормальный bersa berdi. Так. Qanaqa case ochishimni kommentariyaga yozib ketinglar albatta. Xo'sh, orqani to'g'irlab olamiz. Mif turdi, чётки ocham. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta нормальный ber endi. Nechi bu? 98. Ну, ozgina 30 plyus xolos. Так, yana bitta gaz. Mana bismillahirrohmanirrohim. Qoplab olaylik endi shu casedan o'zimizni. Voh, бля, endi itardi. Voh, xuye. Hozir bergan plyusini yana olib oldi, down. Ko't. Menga nima normal plyus bermaydi ekan? Да, risk qilamiz, gala bitta похуй. Qani? Bitta 129 dan bitta ochaylik-da. 249 dan ochish kerak o'zi, а так ozgina yetmaydi ekanda. Так, buni ochmaymiz. Bitta shu buqadan ochaylik-da. Shu ham чётки beradi agar bersa bor. Kichkina hafta uchtali bittali orqa чётки gaz bismillahirrohmanirrohim. Qani risk qildik, давай. Buldurib ishonaman senga. Давай jigar. Necha endi bu? Va xuy, ozgina minus. Ну, yana bittami jigarlar? Gaz bismillahirrohmanirrohim. Qani ketdi. Qani нормальный berib yubor endi. Vo vo vo. Voh, блин. Qaranglar, to'xtab turib o'tib ketyapti. Davom бля. Endi chiqaman, endi chiqaman. Uchinchisi bu azartga berilmaymiz. Так, 200 balansimiz qoldi. Minus yuryapmiz, Zaynab. Бля, qaysi case bor endi? Xo'sh, shu 129 ham bersa beradi, bermasa bermaydi. Nas, бля. Так. Gaz shu чёрный dan bitta ochib ko'ramiz. Nima menga omad kelmaydigan ha, maziga. Omad kelibdi, чётки berib yubor qani. Ko'raylik bitta qani o'rtayapti. Kichkina havo ochgan yaxshimikan? Endi risk ketdi, gap yo'q. Qani bismillahirrohmanirrohim ketdi qani. Normal berib yubor, ey, Buldurib. Va 120. Ну, i? Qanday? 120. Бля, manosini beribdi, men mano deb o'ylabman 120 ni. E, maski yo'q. Down сука, блядь. Eng pastini beryapti menga. Ko't. Так. Qaysi case bor endi? Qaranglar, bitta PUBGga o'tib, bitta ochib kelaylik-da, qaranglar men PUBG. PUBG berishiga ishonaman men. 100 tali ishonaman. Так, qaysi case ochamiz endi PUBGdan? 112 yuz. Xo'sh, qaysi casedan ochsak ekan? Так, так. 100 UC'ga Thunder. No, Thunder bermaydi baribir. Xo'sh. Qaysi keys? Qaysi keys yaxshi? Так, bola videom cho'zilib ketyapti. Yana bir ikkita keys ochamiz, videoni tugatamiz, так что. Gaz mana shu Donald Trumpdan bitta ochamiz. Yana bir ikkita keys ochib videoni tugatish kerak. Cho'zilib ketyapti-da, jigarlar. 20 minut, 30 minut o'tib ketyapti. Так. Qani, qani. Давай, senga ishonaman, Tramp. Let's go. Чёткий легендарный ber. O, necha endi u jinni? Ну, молодцы, mujiysan, mujiy. Нормально berdi-da, menimcha goldda hisoblaganda 230 gold. Bizda 100 necha gold qoladi? 145. 100 gold нормально. 100 ta beribdi, 100 plyus bo'lsa. Так, qaysi keys? 91 UC'ga airdropdan bitta risk qilaylik. Onalarni emsin. Tugatamiz mana bir ikkita keys ochib. Так. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi qani. Нормально ber endi bitta. Чётки berib yubor, легендарный хотя бы. Necha endi bu? A, ну, 20 UC minus. Endi bizga minus bermasa kimga minus beradi, jigarlar? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi yana bitta. Risk qilyapman, нормально ber endi. O, мифик, мифик. Ha, 100 UC. 240. Yip, бля! Чёткий bola, короче, yana bitta keys ochamiz, tugatamiz videoni. Чёткий bo'ldi xullas. Vah, 340 100 UC deb o'ylabman, daunda men. Так, bitta Erangelni ochamiz, 110 UCga bo'ldi, tugatamiz, jigarlar. Chunki cho'zilib ketyapti-da. Rekka ham chiqmay qoladi. Ну. Bismillahirrohmanirrohim. Qani ketdi o'rta hafta. Bilay, kichkina xavf qilmoqchi edim. U, u, u. Ha, haromi, gaz balon bile. Chichib yubordi-yu. Ну, 500 balans bor. Так что bola, hammanglarga xayr. Так, Telegram kanalimga o'tib olishinglarni maslahat beraman. Kommentariya qoldirib qo'yaman. Tekin keys promokodni har kuni ochib, omadinglar kelsa UC chiqarib ketishinglar mumkin. Tekin keys чёткий bo'ldi degan umiddaman. 2 300 balans bilan boshlagandik, 600 balans qildik, но 100 balans oqqizib 500 qoldi. Так что hammanglarga xayr. Gaplashamiz bo'ldi.